$1800 puli borga 2019-yilda ishlab chiqarilgan tayyor holatdagi Spark mashinamiz kelib qoldi. Mashinamiz 2019-yil 2-paysa mexanik korobkasidan $1800 bersanglar hamma rasxod ichida bo'lib, oylik to'lovlari 2,5 milliondan 4 yilga chiqadigan xonasi bor ekan. Xohlovchilar uchun naqd pulga ham sotilar ekan. Oldiga RSW-sovkalar qo'yib qo'yilgandan tashqari, mes diskalargacha taqib qo'yishibdi. Ichki holatlarga keladigan bo'lsa, yaxshi holatda bo'lib turibdi. Polichi qo'llargacha qilib qo'yishgan ekan mashinamizga. Mes deflektorlar qo'yilgan, Tesla monitorlargacha qo'yib qo'yishibdi. Yurgan probelari 255 ming bo'libdi. Mashinamiz aytganimdek ikkinchi paysa mexanikasidan. Bu Optima Plus variantida bo'ladi. Sidina podogriflarigacha bo'lar ekan. Kraska holatlari keladigan bo'lsa, mana shu bitta qanotida bor ekan. Qo'yganlari 100% top-toza tushyapti. Balon holatlari ham yaxshi holatda ekan. Charm xo'dan balonlar qo'yilgan. Orqasiga qanot bir stoplargacha qo'yib qo'yishibdi. Mashinamiz orqasida 65 talik injektor metallargacha bor ekan. Bir gap bilan aytganda hamma yo'g'i tayyor holatda ekan, minishga tayyor holatdagi. Naqd pulga ham $6700 dan ozginagina kelishadigan xonasi bor deyapti. Xohlovchilar uchun $1800 bersanglar, oylik to'lovlari 2,5 milliondan 4 yilga chiqadigan xonasi ham bor ekan. Ma'lumot uchun nomerni pastda qoldiryapman, aloqaga chiqib bemalol baraka qilishlari mumkin.